Bu параллельный парковка ni mana boshlayapmiz. Qani, qanaqa qilarkan? Esida qolganmikan? Mana burildi. Oldin mana bu liniyani bosish mumkin emasdi. Aha. Mana. O'ng tomoni kengayib qoldi lekin. Bo'ldi, to'xta, bo'ldi. Mana ham ketdi bu yog'i. Ориентир dan o'tib ketdi, mayli. Ziyoni yo'q. Qani, ko'ramiz bu yog'ini. Ha, o'rgatmay turaman. Qanchalik esida qolgan ekan. Shu oxirgi orqa eshikning ruchkasini ikkinchi burchagiga to'g'irladi. Mana sekin olib kiryapti. Молодец пока. Hozircha yaxshi. Молодец, zo'r, zo'r, zo'r lekin. Mana bo'ldi, to'xta. Manimcha uzun zo'rg'a bosdi lekin. Orqaga sal kamroq kirgan. А так zo'r. Hozir qimillamay tur. Mana oldidan. Sal ichkariga ko'proq kirganida bundan ham zo'r chiqqan bo'lardi. Параллельный парковка ni qilolmayotgan do'stinglarga jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.